Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz 18-chi ma'ruzani ko'rib chiqamiz. Ya'ni sizlar bilan oxirgi ma'ruzani. Havo uzatgichlar. Ma'ruzamizning mavzusi. Ushbu ma'ruzani ikki rejaga bo'lib o'rganamiz. Birinchisi havoli suv o'tkazgichlar. İkincisi yer liftlarni hisoblash formulalari. Tayanch so'z iboralar. Havola suv o'tkazgich, yer lift, kompressor, dinamik suv sathi, havo idishi. Rejamizning birinchi qismi. Havola suv o'tkazgichlar. Havola suv o'tkazgich yoki yer lift yordamida quduqlardan ayniqsa loyqa va qum aralash suvni chiqarishda hamda quduq suvdagi loyqalarni chiqarib tashlashda keng qo'llaniladi. Airliftning ish tarzi tutash idishlar qonuniyatlariga asoslangan bo'lib, quduqdagi suv va suv ko'tarish quvuridagi suv havo aralashmasi zichliklari farqi hisobiga emulsiya yuqoriga ko'tariladi. Suv ko'tarish quvuri 3 quduqdagi dinamik suv sathiga botiriladi. Kompressordan uzatiladigan qisilgan havo suv ko'tarish quvuriga havo quvuri orqali H chuqurlikka uzatilib, forsunka yordamida sochib beriladi. Natijada suv ko'tarish quvurida zichligi P ga teng suvning zichligidan kam bo'lgan emulsiya hosil bo'ladi. Yer liftning ish jarayoni uchun havoning zaruriy bosimi megapaskalda o'lchanadi. Biz ko'rib turgan formulada HWX havo uzatish quvuridagi bosim isroflari HWX kichik 5 metr qabul qilinadi. Yer liftning ko'tarilish balandligi HG. Nisbiy botirilish chuqurligi H bo'lingan HG ga va nisbiy havo sarfi Q havo taqsim Q bog'liq bo'ladi. Kompressor uzatiladigan havo idishi hajmi metr kubda, uning havo haydash miqdori Q kichik yoki teng 30 metr kub taqsim minut bo'ladi. Suv olish quduqlaridan suvni yuqoriga ko'tariluvchi nasoslarni tanlash uchun eng avvalo suvlarni qanday balandlikka ko'tarish va haydaydigan suvlarni miqdorini aniqlab olish zarur. Undan so'ng esa suv olish qatlamlarini qancha suv berish mumkinligini imkoniyatlaridan kelib chiqib nasoslarni tanlash zarur. Yuqorida keltirilgan shartlarni hisobga olmaslik natijasida olinishi mumkin bo'lgan suvdan ko'proq suv so'rib olinishi natijasida suv qatlamlarini asta-sekin cho'kib borishiga va filtrlar nasoslarni ishdan chiqishiga olib kelishi mumkin. Nasoslarni turlarini tanlash. Berilgan hisobiy suv uzatish va suvni bosim orqali nasoslarni iqtisodiy hududlarda ishlatilishi ta'minlangan holda amalga oshiriladi. Pastga tushiriladigan nasoslar uchun nasoslarni diametrini, skvazinalarni
foydalanış quduqlarini o'lchamlariga, bu esa o'z navbatida qaziladigan skvajinani boshlang'ich qazish diametriga ta'sir etadi. Hurmatli talabalar, bugungi ma'ruza mavzuyimiz shulardan iborat edi. Sizlarning bilimingizni mustahkamlash uchun ikkita nazorat savol qoldirilgan. Birinchisi, yerliflarning konstruksiyasi. İkincisi, yerliflarning ish jarayoni nimalarga bog'liq. Hurmatli talabalar, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Xayr-salomat bo'ling.